betsi Ot qurolning otliq ayonlari bog' darvozasida ko'rindi polismenlar ularga xushomadgo'ylik bilan egilib tazim qilishdi men aniq bilaman cho'ntagingizda yana bir shilling bor dedi dilli kimoshti xizmatchisi qo'ng'iroqni baland chaldi mister dedal qo'ng'iroq sadolari ostida orqaga qaramay ketib borar lablarini cho'chchaytirgancha o'z öz o'ziga alla allanelar deb o'ldirardi. rohibaginalar nozikgina shiringina azizalar oh nima deyapsiz oh hech qachon unday bo'lmagan nahotki bu hamshira onamiz monika pulbruk va robertson firmasi uchun o'zi tuzgan shartnomadan mamnun bo'lgan Mr. kernan James streetdan qaddini g'oz tutib quyosh soati tomondan jaymas Gate'ga shekston do'koni yonidan o'tib borardi hammasini xamirdan qil sug'urganday ado etdi ahvollaringiz yaxshimi Mr. krimens alo sir men sizni pimlikodagi idorangizdamikan degan xayolga borgan edim ishlaringiz yaxshimi asta asta boryapti bugun havo juda go'zal ha havo go'zal dala ishlari uchun qulay bilasizku fermerlar doim to'ng'illab yurishadi menga qolsa faqat sizdagina topiladigan o'tkir jin ichimligidan bir qultum ichsam degan edim mister krimins andakkina jin bo'lsin deysiz da sir shunday sir general slokumdagi portlashni aytmaysizmi sir juda yomon fojia bo'ldi da juda yomon juda yomon mingga yaqin odam halok bo'ldi odamning yuragini yorib yuboradigan holatlar bolalar va xotinlarning ustidan toptab qochayotgan erkaklar borib turgan vahshiylik nima deyishyapti sababi nima ekan kutilmaganda yonib ketibdi turli janjalli holatlar aniqlanibdi qutqarish qayiqlarining birontasi yaroqli emas ekan barcha o't o'chirish shlanglari ilma teshik bo'lib yotgan ekan lekin men hech bir narsani kallamga sig'dirolmayman nazoratchilar bunday xarob kemani qanday qilib dengizga chiqarishgan aha mana siz mister krimens masalaning eng og'riq joyini topdingiz bilasizmi nega kerakli odamlarga qistirishgan nahot shu rost bo'lsa zarracha shak shubha yo'q bir o'ylab ko'ring a yana amerika ozod insonlar mamlakati deyishadi men hamma narsa faqat bizda chatoq deb yurarkanman men bu gapga tabassum bilan javob berdim amerika dedim men unga o'zi asli nima degan narsa barcha mamlakatlardan chiqqan supurindi shuning ichida biz ham bormiz nima to'g'ri emasmi chin gap bu korrupsiya muhtaram janob rost qayerdaki pulning hidi chiqsa darrov o'marishga tayyor kimsalar topiladi u mening redingud kamzulimga og'zi ochilib qarab qoldi eng avvalo kamzul muhimi ko'rinishing soz bo'lsin aniq nishonga uradi eha saymun dedi hazrat ota kauli ishlar joyidami do'stimiz bob kelyapti dedi to'xtab mister dedal mister kernan qadamlarini piter kennedining sartaroshxonasi oldida sekinlatib o'zini qiya o'rnatilgan katta ko'zguga solib qaradi da mamnun bo'ldi nimasini aytasiz juda ketvorgan kamzul douson streetdagi skot tikib bergan uning uchun neriga yarim saveren berdim arziydi buning yangisini tikishga uch geneydan kam olmaydi yarashganini qarang kilder Street'dagi klubning oliftalari havas qilsa arziydi kecha giberniy bankining boshqaruvchisi Carlyle ko'prigida menga ko'zini lo'q qilib qaragancha qoldi xuddi menga bir narsani ko'rsatib qo'ymoqchiday oho bu janoblar oldida obro'ni saqlash kerak Gentleman jentlemen katta yo'llar va alomati mabodo Mr. krimens bizga yana buyurtma bera olsangiz boshimiz osmonga yetardi bu qadaq xursand qilsa qiladiki aslo mast qilmaydi deyilganday eski maqollarda g'ijim qog'ozdan yasalgan kemacha paromdan taralgan to'lqinlarda chayqala chayqala shimoliy qal'a devori va jon rojerson sohili yoqalab turli kemalaru langarlar zanjirlari orasidan g'arbga suzib borardi ko'kdan ilyos kelur mister kernan o'zining aksiga xayrlashganday nazar tashladito'yorgaoq ok oralagan hindistondan qaytgan zobit u yelkalarini azamatlarcha kerib olg'a bosdi qonchli uzun paypoq kiygan oyoqlar yag'rindor gavdani qushday yengil ko'tarib borardi an kim bo'ldi net lemberning birodari sem emasmi labbay u emasmi juda ekan yo'q quyosh nurlarida avtomobilning old oynalari yariqlab ketdi ko'zim qamashdi chog'i bu boshqa odam oho qora archa urug'idan yasalgan sharbat jinning o'tli kuchi uning dimoqlari va ichini qizdirardi bir qadah jin qanchalar soz quyoshning porloq nurlarida uning rezingatining etaklari qadam olishiga uyg'un tarzda lipillardi hov anavi yerda emmet osilgan va to'rt bo'lak qilib chopilgan edi qora kir arqon lord hokimning xotini o'z ekipajida o'tib borayotgan chog'ida itlar hali ko'chaga to'kilgan qonlarni yalashardi og'ir zamonlar edi nima qilib bo'lardi endi bularga barham berildi o'sha paytlar o'larday bo'kib ichishgan xumlarning tagida dumalab yotishgan yotishganchi uni qayerda dafn qilishgan edi avliyo michendami emas yarim tunda glasnevinda glasvndako'milganmidi axir jasadni devordagi yashirin eshikdan olib kirishgan endi dignam ham o'sha yerda ko'z ochib yumguncha o'ldi ketdi qo'limizdan nima kelardi yaxshisi shu yerdan burila qolaman aylanib o'taman mister kernan burilib otling streetdan qiyalab pastga yena boshladi bu yerda gennesga keluvchilar uchun kutish zali joylashgandi dublin may ichimlik kompaniyasining omborlari oldida usti ochiq aravalar turar aravakashlar ko'rinmas jilov tizginlari g'ildiraklarga o'rab qo'yilgandi e bu juda ham xatarli ku kelgan qishloqqa allaqanday to'nka fuqarolarning hayotiga xavf solyapti otlar birdan olib qochsa bormi jon genri mentonning idorasida bir soatdan ortiq o'z qalin kitoblari bilan kutib charchagan denis brin shu topda kollis va ortning do'koniga okonnel ko'prigi orqali yo'l olgan xotinni ham ergashtirib borardi mister kernen aylen stritga chiqdi notinch serg'ulu zamonlar net lemberdan sir iona baringtonning xotiralarini olishni so'rasam bo'lar ekan o'sha olis o'tmish zamonlarga hozirning tartiboti tanziloti nuqtai nazari bilan qarasang daylida qartavozlik g'irromlar u vaqtlar yo'q edi bitta muttahamning qo'liga xanjar urib stolga qapishtirib qo'yishgan qayerdadir xuddi mana shu yerda lord edvard fitjerald mayor serning ko'zini shamg'alat qilib qochgan moyra saroyi ortidagi saisxonalar yomon o'tkir ekan a bu jin zo'r navqiron botir yigit nasl nasabining zo'rligini aytmaysizmi anovi nofarmon qo'lqop kiygan yaramas badbaxt zodagon uni sotib o'tirsa ya rost ular nohaq ish uchun kurashishgan cheklariga yovuz va notinch zamona tushgan ingraming go'zal sheri borular haqiqiy nomusli odamlar edi ben dolard juda ta'sirli qilib aytgan o'sha balladaniqoi maqom halok bo'd pembruk sohil bo'yidan ayonlar otlarini mayda yo'rttirib egarlarda arava haydovchilar bir me'yorda silkinishar sakrab sakrab silkinishardi sarg'ish shamsiyalar mister kernen og'ir harsillagancha qadamlarini jatallatdi a'lo hazratlari omadning chopmaganini ko'ring bir zumga kechikdim bir zumga eh shayton muncha stevin dedal chang g'ubor o'tirgan derazadan turib zargarning barmoqlari vaqt o'tib xira tortgan zanjirchani paypaslab ko'rayotganini kuzatardi deraza oynalari va vitrina tokchalari qalin chang bilan qoplangan edi tirnoqlari xuddi lochin changaliday harakatchan barmoqlar ham g'ubordan qoraygandi bronza va kumushlarning xira jimjimalari qizil qizilruh va yoqut parchalari zang yegan qoramtir qirmizi toshlarni ham chang bosgandi bularning bari qurt bosgan yerning zulmat choxlarida bunyod bo'lgan yovuzlikning sovuq alangalari zulmat qoynida jilvalanib turadi quvg'indi malak bunda o'z manglaydan yulduz uzadi Xinzirning iflos tumshug'i qaziydi. tinmay qaziydi changal tashlab tashib ketadi yonayotgan mum va sarimsoq hidlari aralashgan bu sassi xuftonda raqqosa o'yin tushadi soqoli supurgiday qizg'ish matros ko'zachadan rom ho'plagancha undan yo'qo ko'zlarini uzolmaydi dengizchining o'larday yutoqqan gung hirsi raqqosa charx uradi sonlarni dirillatadi bellarni o'ynatadi bo'liq qorni ustida tuxumday yoqud selkillaydi qari rassel toshni eski duxoba latta bilan artdi uni aylantirib o'zining musaviy soqolining uchiga olib keldi arangutang bobo o'g'irlangan boylik tomoshasiga beriladi axir sen mozoristonlardan ko'hna siymo suratlarni qazib topib chiqmaysanmi sufistoyalarning dovdiragan kalomlari antisfen aqlni uxlatish san'ati sharqning bug'doyi va manguligi azal azal borlig'i azaliy ikki kampir zol dengizning zarrin zarratlaridan to'yib nafas olib ayrishtoun orqali london bridge Road tomonga sudralishar ularning biri qum yopishgan shamsiya ikkinchisi ichiga 11 ta chig'anoq solingan doyalar xaltasini ko'tarib olgan edi transmissiyalarning chatirlashi elektrostansiya dinamo mashinalarining zing'illashi uning qulog'iga chalinar nari odimlasga chaqirardi mavjudsiz mavjudotlar shoshmagil sendagi va sensiz mangu zarblar hamon o'z yuragingni kuylaysan ular aro men bu qayda guldiragan ikki olam aro bir girdob ichra ular birlashgan joyda bu mendirman ularni zarraga aylantir avval birini va so'ng ikkinchisini ammo meni da zarb ila gumdon etur kimning qo'lidan kelsa meni ham g'uborga aylantirsin qo'shmachi va qassob dedim men bo'lmasamchi ammo andak kut. atrofga boq ha mutlaqo to'g'ri. Juda katta, ajoyib, go'zal yurish mutlaqo to'g'ri sir dushanba kuni ertalab o'zingiz aytganday steven betford rou yoqalab tushib kelar shumtol asosining dastasi bilan kuragiga urib urib qo'yardi hissidagi vitrinaga qo'yilgan bir ming sakkiz yuz oltmishinchi yilning tusi o'chgan gravyurasi uning diqqatini tortdi unda xinin bilan sayers o'rtasidagi boks kurashi tasvirlangandi arqon to'siqlar ortida bobomning zamonidan qolgan shlyapalarni boshiga qo'ndirgan o'yinga pul tikkan tomoshabinlarning ko'zlari jaynoqlanardi beliga tor lunga o'ragan og'ir vaznlilar bir birlariga odob bilan cho'ng zo'ldirday qo'llarini uzatishardi bu urib turgan qahramonlar yuragi u muyilishda burilib qiyshayib turgan kitobfurish aravachasi oldida to'xtadi har biri ikki pensdan derdi kitofurush olti pensga ke to'rtta ketgan sahifalar irlandiya asalarichisi arslik darveshning hayoti va mo'jizalari kellarni cho'ntak kitobi bu yerda mening maktabda olgan mukofotlarim garovga qo'yilib dumalab yotgan bo'lishi ham mumkin stefan dedalga a'lochi o'quvchiga mukofot uchun hazrat ota konmi kichik duolarni xatm qilib donikarni qishlog'idagi kechki duolarni o'qib o'tib borardi Mana bu muqova juda ajoyib ekan Nima bo'lsa ekan Hazrat hazrati ning 8 va 9 kitoblari sirlar siri dovud yulduzi ko'p varaqlangan sahifalar qayta qayta ko'p bora o'qilgan mendan ilgari bu yerdan kim o'tdi ekan qo'l yorilsa qanday tuzatish kerak oq maydan sirka tayyorlash usuli ayol kishining muhabbatini qozonish ayni menbob ekan qo'lni qovushtirib uch marotaba mana bu duoni o'qish mening mo'jaz osmonim rohat baxsh ayol andomi yolg'iz meni sevgil muqaddasim omin kim yozgan buni darveshlar darveshi abat piter salankining duo va tasvirlari chin e'tiqod egalari uchun bosib chiqarildi boshqa abatlarning tashir ilmidan hech qolishmaydi har holda yoahimning dovdirashlaridan tuzukroq hey kal tez pastga tush bo'lmasa juningdan kalba yasaymiz siz bu yerda nima qilib yuribsiz stiven dilli o'zi bo'ydor kiyimlari eski dilli tezroq yop bu kitobni u ko'rib qolmasin o'zingiz nima qilyapsiz dedi stevin mislsiz Charlesning Stuart monand yuzi tekis tushgan silliq o'rimlar olov qarshisida o'tirib eski boshmoqlarini tashlab yoqayotganida uning yuzlari qip qizil o't bo'lib yonardi men unga parijni hikoya qilib berardi eski tuskilarni ustiga tashlab ko'rpada uzoq yotishni yaxshi ko'rardi den kelli unga tortiqilgan tillasimon bilaguzukni tinmay o'ynagan o'ynagan edi nima bu so'radi stiven anov do'konchadan bir penigi oldim dedi dilli asabiy iljayarkan u bir narsaga yararmikin uning ko'zlari menikiga o'xshaydi deyishadi boshqalar meni mana shunday alfozda ko'risharmikin tiyrak mard va begona aqlimning ko'lankasi u delining qo'lidan muqovasi yirtilgan kitobni oldi shardenal boshlovchilar uchun fransuz tili nega oldingiz buni so'radi u fransuz tilini o'rganmoqchimisiz dilli duv qizarib lablarini qimtib bosh silkidi hayron bo'lganingni bildirma bu juda tabiiy holku oling dedi steven nega yaramasin yaraydi ehtiyot bo'ling meggi uni garovga qo'yib kelmasin mening kitoblarim hammasi garovga ketgan bo'lsa kerak bir qismi dedi dilli majbur bo'lib qoldik di sho'rlik cho'kyapti abgorlik uni qutqar abgorlik hammasi bizga qarshi u meni ham o'zi bilan birga cho'ktiradi ko'zlaru sochlar suv o'tlarining silliq so'lim o'ramlari meni chirmab oladi chirmar yuragim jonimni achiq yashil o'lim Bu biz. ko'ngil abgorligi abgorlangan ko'ngil alam alam voh saymon dedi hazrat kaule ishlar qalay qariya bobni ko'ryapman dedi to'xtarkan mister dedal ular reddi hamda qizi do'kon oldida kaftlarga qarsillatib urib ko'rishdilar hazrat kaule kaftlarini qayiqcha qilib mo'ylabini ohista siladi qanday yaxshi gaplar bor so'radi mister dedal o'ziga yarasha javob berdi hazrat kauli saymon men bu yerda ikkita azamatdan berkinib o'tiribman ular uyimni poylashyapti ichkariga kirishmoqchi qiziq ku dedi mister dedal ularni kim yuborgan shunaqa dedi hazrat kauli tanishlarimizdan bir sudxo'r anavi qayirma qoziqmi so'radi mister dedal xuddi o'zi saymon javob berdi hazrat kauli ruvim urug'idan bo'lgan ruvim men bu yerda ben dolardni kutib o'tiribman u uzunjonning oldiga borib ikki og'iz mening tarafimni olmoqchi mana u go'rso'xtalardan qutqarmoqchi menga biroz vaqt berishsa bo'lgani noayon bir umid bilan sohil bo'yining dam u dam bu tarafiga ko'z tashladi uning yirik kekirtagi tomog'ida laqirlab bo'rtib ko'rinardi bilaman bilaman dedi boshini qimirlatib mister dedal eski jonkuyarimiz ben doim mehribonchilik qilib yuradi u ko'ziga pensni qo'ndirib bir zum cho'yan ko'prik tomonga qarab turdi kelyapti xabar berdi u o'z ketini o'zi ko'tarib kelyapti xudo o'zi kechirsin cho'yan ko'prik tomondan sohil bo'ylab eskicha shlyapa qopday halpillagan shimustida keng kalta moviy kamzuli etaklari hilpiragan ben dollard yelib kelardi u chot taglarini zo'r berib qashigancha yo'rtoqlab yaqinlashardi mister dedal salomlashdi ushlanglar <manyol>, manuv qanor shimlikni qani qani ushlab ko'ringchi dedi ben dollard mister dedal ben dollardga boshdan oyoq sovuq nafrat sochib ko'z yugurtirdi keyin hazrat kauliga uni ishora qilib zaharxanda dedi yozning kiyimi bundan ortiq bo'lsa o'lsin nima nima o'tag'ayladi ben dollard tilingizga tirsak chiqsin men umrim bino bo'lib shuncha ko'p kostyum shim kiyganmanki siz ularni tushda ham ko'rmagansiz u ularning yonida turib qariyalarga o'zining qanor qopday liboslariga qarab xandon xushon kular mister dedal esa unda bunda yopishgan qillarini olib tashlarkan yo'q nima desang ham ben bu kiyim balog'at yoshdagi erkak uchun tikilgan derdi buni tikkan juhtning qo'li sinsin deb ma'qulladi ben dollard xudoga shukur uning hali pulini to'laganim yo'qyaxshiyuribdimi benjamin deb so'radi hazrat kaulikashel boyl okoner fits moris tisdel forel ko'ziga monokl taqib kilder streetdagi klub yonidan nimalarnidir g'o'ldirab o'tdi ben dollard qoshlarini chimirdi keyin og'zini qo'shiqchilarday cho'chaytirib hushtak chaldi o guldiradi u qoyil e deb qo'ydi mister dedal ma'qullab bosh silkib xo'sh qalay so'radi ben dollard zanglab qolmabmanmi a u galma gal har ikki qariyaga qaradi juda soz dedi hazrat kauli va bosh qimirlatib qo'ydi hazrat xyuka Laf muqaddas mariya abotligi jomesining sobiq binosidan o'tib James va Charles Kennedy spirt tozalash zavodi yonidan chorva kechigi ortidagi folsel degan joyga borar tasavvuridan bir biridan barvasta va bir biridan mart jasur jeraldaynlarning avlodlari o'tardi ben dolard magazinlar vitrinalari tomonga vazmin og'igan holda barmoqlarini sho'x sho'x o'ynatib qariyalarni olg'a boshladi men bilan birga e, politsiyaga borasizlar derdi u rok yaqinda bir barnoy yigitni pristav qilib qo'ydi shuni sizlarga ko'rsataman bir qarasangiz zuluslarning podshosiga o'xshaydi bir qarasangiz jek talonchiga o'xshaydi ko'rib qo'ysangiz arziydi yuringlar men hozirgina tasodifan jon genri mentonni badegada ko'rib qoldim bu menga juda qimmatga tushishi mumkin agarda men sal shoshmang bizning ishimiz haq ish bob menga ishonavering unga ayting menga bir necha kun vaqt bersin dedi hazrat kauli yuragi siqilib ben dolard tapataq to'xtab og'zini katta ochib unga baqrayib qoldi u yaxshiroq eshitish uchun yoshlangan ko'zlarini artarkan keng kamzulining ipiga osilib qolgan bitta tugmasi yalt yult qimirlardi bir necha kun vaqt nima degani guldiradi u uy egasi pulni to'latish haqida ariza bermadimi berdi javob qildi hazrat unda birodarimizning ijro varaqasi u yozilgan bir varaq qog'ozning narxiga arzimaydi dedi ben dollard birinchi bo'lib davo qilish doim uy egasining haqi men unga barcha ma'lumotlarni berdim vinsdor avenyu yigirma to'qqiz uning familiyasi lavmi ha ha dedi hazrat kauli mister lav hazratlari u bir viloyatda ruhoniy lekin sizning ishonchingiz komilmi mendan varavaga yetkazib qo'ying dedi ben dolard u o'sha varaqasini maymunlar yong'oq yashiradigan yerga berkitib qo'ysin u biqiniga yopishgan hazrat kaulini shaht bilan sudrab borardi menimcha bu o'rmon yong'og'i bo'luvi kerak deya po'ng'iladi mister dedal ularga ularg bandli, bandli oynagini kamzulning qaytarma yoqasiga ilarkan bolaning ishi hammasi joyida dedi martin kanningem kaslgar darvozasi yonidan o'tib borishayotganda polismen qo'lini shapkasiga tegizdi xudo xayringizni bersin dedi ma'qullagan ko'yi martin kanningem u kutib turgan aravakashga imo qildi u jilovni siltab lord edvard street tomonga yo'l oldi ormond mehmonxonasining darpardasi ortida avval mis keyin oltin keyin miss kennedining boshchasi va ortidan miss dusning boshchasi paydo bo'ldi ha ha dedi martin kaningem soqolini o'ynab men hazrat ota konmiga xat yozdim hammasini unga bayon qildim siz birodarimizga ham aytib harakat qilsangiz bo'larmidi dedi kechkibroq mister pouer boydgami e rahmat sizga rad qildi darhol martin kaninge ro'yxatni o'qishga ovora bo'lib orqada hayallab qolgan jon uays nolan kork hill bo'ylab ularni tez quvib yetdi ratushaning zinalarida maslahatchi nanetti pastga tushib tepaga chiqayotgan oldermen kaule bilan maslahatchi braxam layenni qutladi ichi bo'sh munisipial aravasi yuqori exjeynge streetga burildi o'zingiz ko'ring martin dedi jon uays nolan ularga meila redaktsiyasi oldida yetib olib men bu yerda blom besh shilin yozilganini ko'rdim mutlaqo to'g'ri dedi martin kaningem undan varaqani olib yana buning ustiga u pulni darhol to'ladi ayuhan nos solib o'tirmay dedi mister power g'alati ko'rinadi yu lekin bor gap deya qo'shib qo'ydi martin kaningen jon wiys nolan juda hayritga tushib ko'zlarini katta ochdi juhudning yaxshiligi ko'p desak bo'ladi deb iqtibos aytdi u ular parlament street bo'ylab yurishdi mana jimmi genrining o'zi dedi mister power kavanaga shoshilib boryapti unday bo'lsa dedi martin kaninga biz ham uning izidan boramiz buyan boylen jek munining bukri kuyovini tutib oldi u yaxshigina ichib shirakayf bo'lib hozir libertisga qarab ketayotgan edi John uays nolan endi Mr. power bilan orqaroqda borishar martin kaningem esa kulrang jilvir kostyum kiygan kichkina orista bir odamni qo'ltig'lab oldi u mikki andersonning soat do'koni oldidan andak gandiraklagan holda shoshib o'tib borardi. Ko'rinib turibdi. munitsipal mirzasi yordamchisining oyoqdagi qadoqlari azob berayotganga o'xshaydi dedi jon uays nolan Mr. Powerga.